Hurmatli obunachilar, Nissan 93-yilda ishlab chiqarilgan, metallari bilan sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Azizlar, sizlarga eng arzon va sifatli biletlar kerakmi? Unda bizga murojaat qiling. Domodedo va Toshkent. Bizda biletlar aksiyaga chiqdi. Shoshiling, murojaat uchun telefon nomerlarimiz ekraningizda joylashgan. Politasa qo'yilgan, ichlarini ko'ringlar buni akalar, mana 356 ming yurgan mashina. Motorlari yaxshi. Ichki salonlar. Bagajda o'tsa bo'lam? Radiyo bu narxi? 3.5 kami bor. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Baho berishmadim aka, o'tgan bozor, mashina bozorini. Qancha? 3100 qilishyapti. Qo'shilsa ketadi. 2000-yil. Xo'p, kraskalari bormi? Yur berdi kraskalari. 2004-yilmi bu? 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Hurmatli obunachilar, 96-yilda ishlab chiqarilgan mana bu. Beriladi. Aytgan beraveramiz. 500-600 pul borga 4 oygacha beraveramiz bari. 500-600 pul borga 4 oygacha kelishilgan holatda kelishilib beriladi. 2003-yil. Xo'p, kraskalari bormi? Hurmatli obunachilar, Tekoyimiz 2000-yilda ishlab chiqarilgan, pultlari ham bor, zavodsko diska balon. Xo'p, dehqonchilik. Hurmatli obunachilar, 2003-dan minaman deganlarga, xo'p, Andijon mashina bozoridan navbatdagi Tekoyimiz o'zimizning obunachilardan yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. 2003. Oq rangda mana ko'rib turibsiz, 2003-yilda ishlab chiqarilgan. 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari bormi aka? Bor, bor. 30% kraska. Oldi arqa butunmi? Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlarim. Bu qismga xudo xolasa Tekolardan yakshanba kuni chiroyli qilib Andijondan video qilib tayinlaganmiz, ko'rasizlar. 500 puli borga, 1000 puli borga, 800 dollar puli borga variantga chiqadiganlarni olganmiz Andijondan. Xudo xolasa bugun 7-avgust. Ko'raverasizlar, kechga xudo xolasa chiqarib yuborishga harakat qilamiz videomizni. Like'ni bosib, obuna bo'lmaganlar, obuna o'qib qo'yasizlar. Kamchiliklari bo'lsa, kommentariya yozib borasizlar, biz to'g'rilab borishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Sog' bo'linglar. Ham ko'p uchraladigan urolog, ginekolog muammolarda asosan shamollashlar, prostatitlarda yordam berilgan asal pastini juda ham ko'p kishi biladi. Agar farzandli qiynalayotgan akalar bo'lsalaringizga mana bunaqa komplektlari ham bor. Va qolaversa jinsiy aloqa vaqtida vaqtni cho'zib beruvchi tabletkalar, spreylar doktorni tavsiya qilayotgan bilasizlar. Mana bunaqa mazlaridan bor, mana bunaqa ayollarga kerakli kremlari ham bor. Qolaversa har xil ko'rinishdagi manaqa foydalanadigan jinsiy aloqa vaqtni cho'zib beradigan tabletkalari bor. Doktor D tavsiya berayotgan jinsiy aloqani tabiiy ravishda 5-6 cm katatr beradigan mahsulotni ham tavsiya qilamiz sizlarga ham akalar. Homilalarga aloqa chiqqanda erkaklarga erkak operator, ayollarga ayol operator javob beradi. Bemalol savollarni beraverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana yangi do'konimiz ochilibdi. Tiko bozorida to'g'risida. Xudo xolasa katta ettirish niyatlari bor. Akalarimiz mana yangi suvlarda ochishi, mana yangi do'kon, har xil suvlar bor, qurtoq semichka. Xudo xolasa endi kattalashtiramizda buni niyat bo'lsa aka. Gap yo'q, yebishtilarini qilamiz. Masimo pastli darvozadan kira olishdi. Tiko bozorida yonida mana akalar. Burchakda. Xo'p, ukalarimiz mana xizmatda. Qalaysizlar, hormaylar? Bo'lyaptimi? Charchamayapsizmi? Siz nima? Muhammad Mirzo. Muhammad Mirzo? Gap yo'q. Charchamaylar. Kelaverasizlar. Sizlar uchun xizmatda, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, Nissan 93-yilda ishlab chiqarilgan. Metallari bilan sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Xo'p, bu qismni faqat inomarkalardan chiroyli qilib, qo'limizdan kelgancha video qilib tayyorlaymiz, xudo xolasa ko'rasizlar. Balonlarimiz holati yumshoq. 13mi bu? 12mi? 13. Kraskalari qanday aka buni? Kapotda bor. Tetno bor. Xo'p, ichki holati. Politasa qo'yilgan, ichlarini ko'ringlar buni akalar, mana. 356 ming yurgan mashina. Motorlari yaxshi. İçki salonları mana akalar. Tiko'da. Wo.
TKO'da tokası iken de bu ha? Yap yok. Deyken bunu ilgiye gel. Ho, bakayım nedir kovlatı oldukları. Hangi seneden bora gene? İşte, yok mu? Motoru kan diye ki? Bro, altın motor. 65 TL mi yazdın? Kaç yürüyordu şunu bilen? 300 kilometre yürürken 65 TL bilen. Yapıyor. Balonlarımız kovlatı. Arkalarından görüşüler mümkün. Maşina kuda kalırsa zor. Bagaj da otse bu lan? En arkadan görüşleri. Hop, gel hemen ha. 65 TL'lik. Çakilerini görüşüler mümkün. Kalon kasını çıkan o geldi. Kalon kasını sımı var. Ulap boysa? 100 dolarlı. Magnetofon. DVD disk, VCD, CD okular. Gap yok. Moşini lekin gap yok iken. Çakiler yan joyda iken. Kobala koyu çıkamız akela. Ne tipi lakı bunun arka? Ya. 3.5 kamı bor. Geliştirip yer misin bu okulası? Boho birleşmedi mi akela? Ütken bozorun, maşı bozorun. Kanca? Kanca? 3100 kılıçta yaptı. Kusursa ki tabi bu da halası. Yapıyor akela. Telefon rakamız? 90'lik. 540. 46-18 rakamları yalakoya çıkaramız. Şurada bir tane dokumentle bu da halası yalakoya çıkaramız. Bana Nissan sonra yani abunatçılarımız. 2000'inci yıl. Hop kiraskeleri var mı? Yürü bir de kiraskeleri var. 2000'inci yılda işlep çıkarılıyken. Hop yumuşak balon. Karopkası ne işte alıyken? Testali karopya. Motoru yaxshi mı ki? Akkumulyator yangi ekan. Onları yaxshi yu butunu ha. Hop 2000 yılda ishlab chiqarilgan mashina. Rasoto yo'q edi deyapti motorda. Holati yaxshi ekan lekin. Balonlarimiz holati. Eshik holatimiz lilolim poli chihol. Xo'p, magnitofon bor. Tablo 113000 ko'rsatyapti akalar. Xo'p, mashina lekin yaxshi ekan akalar. Chaklari ham joyida-yu. Arqa salonlarni ko'rishinglar mumkin. Bagajda olsa bo'ladimi? Yo'q, ochiqmi? Hurmatli obunachilar, mana arqa holatlari. Bo'ldi, ochildi. Mana balonlarimiz. Mashina yaxshi butun ekan-a. Chokilari ham joyida, ancha-muncha shumka, zapaskalar turibdi mana. Chaklarini ko'rishinglar mumkin, salon qismi. Stokalarini mana bir qator qatirib ko'ra olasizlar. Behijolat. Nech pul narxi buni? 2.5 kami bor, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Variant yo'llari bormi? Bir ishonali dehqon. Faqat narxi yetadi. Baho berishmadim agar siz bo'lmasa. Bank orqali bitadi. Baho berishmadimi? Mahalla bo'lsa. Birinchi bozor. Endi bugun mash bozor keldim. Ikkini yon berdi qilsinmi? Ikkinchi tepasi. Teparog'ida aloqaga chiqib olasizlar. Telefon raqamingiz? 93lik 449 4741 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringizni bersin telefon qilsa. 2004-yilmi bu? 2004 yılında işlep çıkarılıyor bana yumuşak balon bunda ya. Kovalatları yakışı. Motorları yakışı mı? Zor. Motorları zor diş yap. Kiraz kaskan de. Yürü bir yeri de var. Atak. Pitno. Maşine bütün diş yaptı. Pitnoları var eken. Motorları yakışı diş yaptı. 2000 kamer. 2004. 2004 mü bunun yılı ha? 2004. Yapıyor 2004 ekan yil akala. 2004 da minaman deganlarga 5 talidir karobkasi.
Maşinin lüks beşteli polik yine halatı. Hop magnetofon. Yürüyene kança bunu? %10 veride kürsatı tablo indi bilmedim indi kendik. Çakları joy deyken. Bana gelen arkalarını görüşüyle mümkün. Zaşlı ile koyduğun zapasyaları bor. Hop çakları. Neç bildi yapısın arkını bunu? 3000 kambi bor. Geliştirip veriyemiz. Bunun ya baha berişkeni buldu mu eğer sırf olmasa? 2 yarım ya hazırda verilme yaptık hankalar. Koşulsa getirdi. Bank arkayı çıkarsın mı? Gap yok. Telefon akam. 93'lik. 49. Kareyette kırıbı rakamları gel okuya çıkarmış. Andijon moshina bozordan hankalar. Doğulası. Geliştirip yolda kalı veriledim. Aşırtı bana. İkisi borakan tanığıdan. Hurmatli obunachilar 96 yılda ishlab chiqarilgan mana tikuvimiz ma'lumotlarini beraman. Andijon mashina bozoridan xudo xolasi. Bo'ldi aka, mana shu yerdaman. Xo'p. Kraskasi bormi buni? Kraska polni beraman. Polni kraska. Xo'p, motorlari qanday yaxshi? Motorlari zo'r. Motor tortishi ham zo'r. Xudo xolasi rasvoti ham javlaqa rasvoti yo'q. Rasvoti yo'q. Qilib yuradi. Aha. Akinatör holatimiz. Akinatör yangi qo'yib qo'yganmiz. Yangi bosib qo'yilibdi. Shu bilan holat yarimtaga yuyapti. Balonlar olib olish kerak bizga. Ha, almashtirib olsa. Kuzroqda. Bu arzon. Gap yo'q. Ichki holatini ko'rishingiz mumkin. Chexol taqib qo'yilgan. Xo'p, 546 ming yuribdi magnetofon. Korobkasi nechtali? 5tali. 5tali korobka. Xo'p, ichki salonlarni ko'rasizlar mana. Nech pul buning narxi? Buni 1300 deyapti. 1300 o'tib beriladi. Variant ham beraveramiz. 500-600 puli borga 4 oygacha beraveramiz variant. 500-600 puli borga 4 oygacha kelishilgan holatda kelishilib beriladi. Gap yo'q. Mana sizlarga variant akalar. Qiziqlar aloqa ish ko'rasiz. Yetkizib uzoqda yaqin qilib bo'lmaydi, yana poygada. Gap yo'q. Hali demni ham yuklab ketsa bo'laveradi bu. Telefon raqamingiz. Ustolaga bop. 88 473 88 88 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar mana. 500 puli borga variantga. Dokumentlar shu yerda bitadi, xudo xolasa aloqaga chiqa olaman. 2003 yil. Ha, 2003 yil tiko. Xo'p, kraskalari bormi? Kraskalari bor. 30-40% kraska bor, saka diskka balon 13. 13 mi balonlari? Xo'p, motorlari qanday, yaxshimi? Oldilari butun mashina. Oldilari butun. 2003 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, akkumulyator holatimiz. Pulti bormi buni? Bor. Signallari turibdi-yu. Korobkasi nechtalik? Korobka 5talik. 5talik lilolim pulli chexol. Xo'p, magnetofon 344 ming yuribdi mashina. Pultlarigacha bor. Akalar. 2003 yil 2003. Oxirgi vipiskalardan. Buni 2.5dan o'tib beramiz. 22ga naqd sanaga olamiz. 22ga naqd sanaganlar aloqaga chiqishi og'irsin. Xo'p, naqdmi yo variantmi? Gap yo'q, naqdga. Telefon raqam bunga. Telefon aytaman. Telefon 93'lik. 250 45 95 raqamlarga aloqaga chiqa olamiz. Bozoringizni bersin, aloqaga chiqishadi. Hurmatli obunachilar, tikuvimiz 2000 yilda ishlab chiqarilgan, pultlari ham bor, zavodskoy diskka balon. Xo'p, dehqonchilik eng qizig'i mashina. Andijon mashina bozoridan. Motorlari yaxshi, xudo xolasa. Kraskalari necha foiz buni? 4 detalda ichiga o'tmagan. Mashina butun, xudo xolasa. Korobkasi 5talik? 4talik. Ustaymi? Aha, aka. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Rahmat. Xo'p, sizlardan bizga. Gap yo'q.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Tersen yapsın mı? Rahmat, uzun ziyan. Balonlarımız havalattı. Hayırda? Bolu koyamız haki? Hop, içki havalattı. Poli tasap bölgen, çihol bar. Moşine dağılası yakışık havalattı. Spark rulla kop bölüptü. 391 mi yürgen, magnetofon total ikarabke. Dehqonchilik, xudo xolasa mashina qara minilgan. Chexol pollik tashab qo'yilgan. Yaxshi ekan, ichlari ham yorilmagan. Qara minilgan ekan, chaklari ham joyida arqa holatlari. Zapaskalarigacha bor. Stokalari ham butun ekan, yorug' joylari yo'q, xudo xolasa. Mana arqalarini ko'rishingiz mumkin. Hech bir bunun narxi 2300 kami bor, kelishtirib beramiz xudo xolasi. Xo'p, birinchi bozorni bermaganimiz bo'ldimi? Birinchi bozor. Kelishtirib beriladi, faqat naqdmi, variant bormi? Faqat naqdga. Xo'p. Video registrator bormi-da? Video registrator, zadni kamera, Spark rul, mashina xudo xolasi tayyor ekan, hadavoylarigacha qilib qo'yilibdi, motorda rasxati yo'q xudo xolasi. Shu yerda mashinasi kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Dehqonchilik telefon raqamingiz 93lik 443 4494 raqamlariga aloqaga chiqib olamiz akalar. Shu yerda bitadi dokumentlar. Hurmatli obunachilar, 2300 dan minaman deganlarga, xo'p, Andijon mashina bozoridan navbatdagi tekoyimiz o'zimizni obunachilardan yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. Holati yaxshi, mashinani maqtashmasu. Motorlari yaxshimi aka? Yangi xudo xolasa yangi qilib qo'yilgan. Xo'p, yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan yaxshi holatda. Karobkasi nechtali? 5 tali. 5 tali karobka. Ichki holati. Ina markasi dinalar qo'yib qo'yilgan, 236 ming yurgan. Gap yo'q, kozinnik. Stokalarini ko'rishingiz mumkin. Magnetofonlarigacha bor. Bo'ldi aka. Xo'p. Pulti bor mi buni? Bor, bor. Pultlarigacha bor, akkumulyator holatimiz. Yaxshi oldilari ham. Motorlari yaxshi, xudo xolasa. Bagajni ochib bersiz, bir ko'rsatib qo'yaman endi. Mana kelar. Ichidan ochilar ekan-da bagaj ham? Xo'p, hurmatli obunachilar, mana pardalarigacha bor ekan. Xo'p, ancha muncha shumka qilib qo'yilgan. Zapaskasichi bormi? Yo'q, zapaskasi yo'q. Zapaskasi yo'q ekan. Nechi pul aka narxi buni? 2800. 2800 kami bor. Kelishtirib beramiz. Sizga dehqonchilik mashina? Dehqonchilik. Qayerda mashinasi hozirda? Asakani mashinasi. Kelishtirib yo'lda qilib berasiz. Bermaganimiz bo'ldimi agar bir ettamanda? Sir bo'lmasa. Yo'q, endi. Birinchi bozor. Ha, birinchi bozor edi. Bo'ldi. Aloqaga chiqish o'rsin, xudo xolasa kelishtirib berasiz aka. Faqat naqdga? Ha, faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 90lik. 766. 55 62 raqamlarga aloqaga chiqib o'ramiz. Bozoringizni bersan aka. 2003. Oq rangda mana ko'rib turibsizlar, 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, bunda ham asli yumshoq balon. Kraskalari bormi aka? Oldi kapotda bor. Motori qanday, yaxshimi? Motori yaxshi. Akkumulyator holatimiz. Rasxati yo'q. Birinchi bozormi bu yo o'tgan bozorga chiqqanmi? O'tgan bozor. Syomka qilmaganmiz, ha? Yo'q. Tabletka propan. 35 talik. Balonlarimiz holati. Karobkasi nechtali? 5 tali ekan karobkasi akalar. Million pollik. Magnetofon. Sidina zavodga 310 ming yurgan mashina. Chaklari. Salonni ko'ringlar akalar.
qator qatirib ko'rasizlar endi. Shu kitobni tez-tezda olaylik. Kenwood kalonka 35 talik tabletka yuribdimi hozirda tabletkaga? Choklarni. Shunki ekan arqalari. Necha pul aka buning narxi? 26 kani bor. Variant yo'liga chiqadimi? Bir ishonarli dehqonlarga, ha? Kelishamiz. Biror 1800 pul borga kelishilgan holatda 4 oy 5 oyga. 2 choyganmi? Ha? Bo'laveradi akalar. Aloqaga chiqib ko'ram. Bermaganimiz qancha bo'lyapti agar sir bo'lmasa? Bermaganim aka 22ga bermadim. O'tgan bozorda 22ga bermadingiz. Qo'ssa beramiz xudo xolasa. Osqobda xudo xolasa. Telefon raqamingiz 97lik 273 74 64. Dehqonchilik sizga. Gap yo'q, aloqaga chiqib ko'ramiz. 2001-yilda ishlab chiqarilgan kraskalari bormi aka? Bor, bor. 30%. 30% kraska. Oldi orqa butunmi? Xo'p, balonlarimiz o'rta holatda. Xo'p, 30% kraskasi bor ekan. Xo'p, motor holati. Akin motor holatimiz oldinlari ko'rinayotgan bo'lsa. Xo'p, chaklar 2001-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Pulti bormi buni aka? Bor, bor. Pultlarigacha bor. Yo'q, yo'q, balonlarimiz holatda. Karobkasi nechtalik? 5 talik. Motorlari, karobka, adavoylari tinchmi? 2 oy oldin atadi. 2 oy bo'pti motor qilib qo'yilganiga. Yumshoq bu. 295 ming. Lilolim chexollar qilib qo'yilgan. Tonirovka. Balonlarimiz holatda. Bagajni ochaylikmi? Bir ko'rsatib qo'yaylik. Xo'p, ancha-muncha shumka keladi. Yashniklar qilib qo'yilgan, ko'rib turibsizlar. Qozon holati. Xo'p, zapaskasi bor ekan, diskasi yo'q ekan atak. Tonirovka, necha pul narxi buni? 2.5 kami bor aka? Bor. Variant yo'lichi? Beraveramiz. Necha pul beramiz oldindan misol? 1000 puli borga kelishilgan holatda akalar aloqaga chiqib ko'ramiz. Telefon raqamingiz? 88lik 232 49 90 raqamlarga aloqaga chiqib ko'ramiz. Yana bittasini ham ayting. Aytmayman uni. Akalar aloqaga chiqib ko'ramiz. Shu yerda mashinasi, shu yerda bitadi xudo xolasa.